125 do'kon, 1001 turdagi qurilish instrumentlari do'koni. Do'konimizga marhamat. Міне, мына екі этажlı здание несі базардан. Бүгін 1 апрель, азанғы сағат 8. Қазір, міне, насадкілердің түр түрісі міне бар. Мінекей, магнитлінің түр түрісі. Мынау ұзын келісі, міне, мынау ұзын. Мынау жаңа мынау медведьлерге кейін жіңішке насадкамыз бар. Міне, магнитный ұзын. Мыналар келте болса, ана замокшылар заказ қылып береді ғой. Біз ана ішке кіріп кетеді дейді да, несіне, патронына, сол ана неге бармай қалады дейді. Міне, ұзын насадкаларымыз бар. Қай жақта еді жаңа? 30, мінекей, ұзыны бар. Неше сант ұзындығы? 30 сантиметрге ешкем екен, қол бармайтын жеріне болса. Мына насадкаларымыз, так, сегіз, алтыдан бастап, мінекей, тоғыздық насадкалар таумайды. 9, 10, 12, 14-лікке дейін бар. Келте қылдарын шипыршылар жақсы көреді, тым келте. Мына шуруповермен шипыр қатыруға juda angsat deydi ustalarimiz. Keyin фальцсверло. Фальцсверлодан abaylı bo'ling, buning textaslangandan chiqib ketdi ishi. Фал deb qo'yibdi, mына yerine фал deb yozilmaganda, мынаны мақтасам, мен жақсы, жақсы деп, ойбай, керек емес бұл деп не қылды. Сөйтіп ашып көрсем, мері фал емес, ішіне басқа сверло салып қойыпты да. В общем, нәнсап айрым сатушыларымыз бар, әммесін сол істеп шығарған бренділердің абыройын түсіріп жүрді. Кейін фалдың мына каленый, қатты не үшін, темірлер үшін фалдың сол несі. Hamma razmerlari bor, мінекей, бұл жерде. Кейін мынау SL, бұл ұзын сверло, ұзын, мынадан дым ұзын. Міне, мына үлкен размерлі ұзын сверлоны іздеп жүрген қайдағымыз болса, келе берсеңіз. Ұзын, ойбай, ұзын сверло керек десем, міне, ұзын сверлоларымыз бар. Кейін, міне, елка сверлоларымыз бар, елка сверло. Мынау кейін мынау жуан сверло бар. Бұлар фалдан 16-дан бастап, мына жаққа қайсы размер? Міне, 20 кетті, 30-ға дейін бар. Бұлар қазір менде складтан шықпай жатыр. Кейін мыналар кафель сверлолар. Bu кафель сверлолар har xili, har xili brendda ishlangan. Мінекей, SL бар, Toffing бар, Elton бар. Мінекей, Elton алмазный да, үсті беті. Бағалар ажайып. Мен сатушыларыма мынандай deyip бағаларын жазып қойыппын, стандарттан шығып кетпей, қарап сатың, қарап сатың деймін. Жаңағыдай ұрып жібере бермеңін, қалеген бағаңызды айтып, ұят болады деймін да сатушыларыма. Өзі стандартный бағадан берің, тым көп қоймаң деп.